Ajoyib, hamma salata. Ha, gilamlarni yuvishni tugatdik. Endi bezaklarni osamiz. Kunning tug'ilishi bilan. Bu safar ajoyib chiqadi. Rangi allaqachon sarg'ayapti. Yaxshi aralashtiramiz, pishsin. Navruz muborak. Bu dasturxon baraka to'la. Ha, sumaloq ham, somsa ham, meva baliq. Yoshlar.com. Bu yilgi Navro'z ajoyib. Ha, tabiatdan o'yinlar bilan o'ynaymiz. Yaxshi bolalar. Navruz muborak.